Suriyada halok bo'lganlarning tanalarini xarobalar orasidan olib chiqayotganlar bir bolakayning jasadini olib chiqishdi. Uning cho'ntagida bir hafta mobaynida qilgan gunohlari yozilgan qog'ozcha bor edi. Agar o'sha amallarni gunoh deb atayorsak, unda shunday yozilgan ekan: Dushanba, tahoratsiz uxlab qoldim. Seshanba, qattiq ovozda kulib yubordim. Chorshanba, xufton namozini o'z vaqtidan kechroq o'qidim. Payshanba, futbol vaqtida gol urganimga faxrlanishni his qildim. Juma, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mingta salovat aytishga ulgurmadim. Bor yo'g'i 700 ta atrofida aytdim. Shanba, tonggi zikrlar yodimdan ko'tarildi. Tasavvur qilyapsizmi? Ushbu bolakay yuqoridagi amallarni gunohlar qatorida hisoblagan ekan. Biz esa gunohlarga botgan hayotimizda bu amallar haqida o'ylab ko'rmaymiz.